Gobliddin namoyish etadi. Bu крутой, sani toming ketganmi? Iya, o'zbek so'mini qayerdan olding? 10 yil oldin сварка qilib ko'zimni nuridan ayrilganman. Tfu! Padaringga la'nat, sayyoringga ham ming la'nat. Sani hayvonlardan umuman farqing yo'q ekan. Bilasanmi? Amerikalarda bir maqol bor. Aytaymi? Komandir Lagan, Eshitaman, afandim. Obyekt yaqinlashyapti. Kapitan Lagan, obyekt yaqinlashyapti. Eski shaharlik gilamfurush Orif 68-yilning 9 dekabrida Qorasaroydagi tug'ruqxonada tug'ilgan. Aslida g'irt apris. Men Qodirov Mahmud. Ipodromda lotereya sotaman. Baxtli voqea. Surbutdan sharabala. Agar problema qilsang, bilib qo'y. Chorsuda qassobchilik qilaman. Kapitan Lagan, sizni haqiqiy basharangizni endi bilib oldik.